Bajijan Pigeons kanali muxlislari, mana biz navbatdagi video roligimizni qilamiz. Bu yerda qushlarimiz yaqinda olib kelindi, tashkillashtirildi mana. Mana qora sochlar. Mana qora sochlar. Maskali, yoshi chicha kattaroq, lekin kattalar go'zal. Kattalarimiz tuloviga kirib ketdi hozir. Mana qora soch. Ushuvlari keldi. Maska. Parlari toza. Mana yana bitta qora sochimiz. Kattalar o'zgacha go'zal. Haqiqiy Andijon zotlar shunaqa bo'ladi. Mana bu stoykalari joyida. Ular serparvolarimiz. Mana go'ra. Mana. Kattalarning stoykasi bo'lsa, pari bo'lsa, kalla tumshug'i bo'lsa, onam zerikmaydi. Ko'r, tomosha qil. Ko'rinardim, ochil modaga solganmiz. Kattalar tulovdi. Jo'namiz yaqinda tushdi. Ko'ralardan tushgan. Ko'rinardi. Bolasi. Bizning to'shnalarimiz. Stoyka. Shu kaldi. Kallalari tekis. Endi bu chillarga xuddi shunaqa go'ra solish kerak. Dog'imizni bu chillarga shunaqa go'ra narsa solamiz, go'ra bola solamiz. Kaptarimiz ham tuloviga kirib ketdi. Harakat qilyapti. Moda ham vaqti go'zal. Kalla. Jiyalari toza.
Oh böğürler. Oh böğürlerden. Kelle. Güzel. Meslek kabul iş kere. Kızıl toş mu oramız? Evet.